Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida Washington Osiyo tinch okeani davlatlari bilan savdoni yaxshilashga bel bog'lagan. Nyu-Yorkda yangi shaxsiy guvohnoma. Nima uchun? Amerika harbiy akademiyalarida. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Yaqinda AQSh vitse-prezidenti Jo Bayden Ukraina poytaxti Kiyevda bo'ldi. Muvaqqat hukumatni qo'llab-quvvatladi. Rossiya bu davlatni tinch qo'ysin dedi. Lekin Ukraina sharqida Rossiya tarafdorlari namoyishlarni davom ettirmoqda va ular ham o'z shartlarini qo'ymoqda. Jo Bayden mojaro boshlanganidan beri AQShdan Ukrainaga borgan eng yuqori lavozimli arbob. Moliyaviy va texnik yordam beramiz, imkon qadar madad ko'rsatamiz deydi u. Kiyevda kim bilan uchrashmasin, AQSh vitse-prezidenti Rossiya siyosatini qoraladi. Rossiya ko'p gapirmay ishini qilsin. Bergan va'dalarini bajarsin. Rusparast faollar hukumat binolarini tark etishi shart. Qayer qamal qilingan bo'lsa bo'shatishsin. Rossiyaning qo'li borligi hammaga ayon. Donetskdan turib Kiyevdagi hukumatga la'natlar aytayotgan faollar nazarida Amerika vitse-prezidentining safari hech narsani anglatmaydi. Keldi Kiyevga gangsterlarni quvvatlashga. U Kiyevdagi rahbarlar tomonida biz bilan emas dedi mana bu ayol. Slavyanskda to'polonlar paytida o'lganlar uchun motam. Rossiya tarafdorlari zo'ravonliklarda Ukrain millatchilarini ayblamoqda. Kiyev nazarida esa qotilliklar Rossiya maxsus kuchlarining ishi. Washington Moskvani Jenevada bergan va'dalarining ustidan chiqishga chaqirar ekan, namoyishchilar biz mustaqil kuchmiz dedi. Rossiya AQShdan yog'ilayotgan ayblovlarni rad etib kelmoqda. Oq uyning bildirishchi esa Rossiya harbiylari va maxsus kuchlari Ukraina ichida vaziyatni beqarorlashtirish uchun faol harakat olib bormoqda va buni isbotlovchi dalillar juda ko'p, xususan fotosuratlar deydi rasmiylar. Rossiya va Ukrainadagi qurollangan guruhlar hamkorlikda harakat qilmoqda. Ukraina sharqida, Qrimda va boshqa joylarda. Buni ortiq inkor eta olishmaydi. Washington Rossiya bergan so'zidan qaytsa, yangi sanksiyalar bilan yuzlashadi deya ogohlantirmoqda. Rossiya bosh vaziri Dmitriy Medvedev esa davlat hammasiga bardosh bera oladi deydi. Будем, если это обоснованно и законно, зубы показывать. Tirnog'imiz bilan kurashamiz. Kerak bo'lsa huquqiy choralar ko'ramiz. Tegishli sud va idoralardan adolat izlaymiz. NATO ham qarab turgani yo'q. Boltiq dengiziga 5 harbiy kema safarbar etilgan. Maqsad alyans sharqiy hamkorlarini himoya qilishga tayyor ekanini ko'rsatish. AQSh Polshaga o'z zobitlarini yuborib, Sharqiy Yevropadagi 4 davlat bilan harbiy mashqlar o'tkazmoqda. Pentagon bu bilan Rossiyaga o'ziga xos signal bermoqda, deydi ekspertlar. AQSh mudofa vazirligidan admiral Jon Kirby. Rossiya agressiyani davom ettirar ekan, biz mintaqadagi ittifoqchi va sheriklarimizga ularni yolg'iz tashlab qo'ymasligimizni aytyapmiz. Ukrainadagi vaziyatga qarab, hamma tegishli xulosa chiqaryapti. Moskva ham o'z manfaatlari va tinchligini himoya qilishga shay. 2008-yilda bunga qanchalik tayyor ekanimizni isbotlaganmiz, dedi tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov. Gruziya bilan kechgan urushga ishora qilib. Washington Osiyo tinch okeani hududiga e'tiborini oshirmoqda. Prezident Barak Obama u yerga safar qilib, muzokaralar olib bordi. Erkin savdo zonasi haqida gaplashdi. Obama ma'muriyati 12 mamlakat bilan yangi kelishuvlar imzolash niyatida.
Tinch okeani bo'yidagi 12 mamlakat tariflarni kamaytirib yoki butunlay bekor qilib, qoidalarni yengillashtirib, o'zaro savdo hajmini oshirish uchun muzokara qilmoqda. Trans-Tinch okeani hamkorligi deb nomlanuvchi tashkilot prezident Obamaning tashqi siyosatda Osiyoga ko'proq diqqat qaratishining sabablaridan biri. Amerika eksporti va sarmoyalarining Osiyo va Tinch okeani regionidagi bozorlarga ochilishi Qo'shma Shtatlarda ko'p jihatdan iqtisodiy o'sishni ta'minlaydi va ish o'rinlarini yaratishda yordam beradi. Bitim xususida muzokara qilayotgan 12 mamlakat dunyo iqtisodiyotining 40%ini, global savdoning 26%ini tashkil etadi. Tomonlar hozircha bir to'xtamga kela olmayapti. Ayrimlari hatto ikki tomonlama shartnoma tuzish xususida muloqot boshlagan. Avstraliya shu oy Yaponiya elektronika mollariga, Tokio esa Avstraliyadan kelayotgan cho'chqa va mol go'shtiga qo'yilayotgan boj to'lovlarini kamaytirishga kelishdi. AQSh va Yaponiya ham o'zaro savdo xususida gaplashmoqda. Muzokaralar qiyin kechyapti. AQSh savdo vakili Michael Froman jarayon qanday ketayotgani haqida ma'lumot berdi. Delegatsiyamiz muloqot oson o'tmasligidan xabardor. Kutilgan natijaga erishamiz degan umiddaman. Qo'shma Shtatlar tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan bu loyiha qisman Amerikaning Osiyoga qiziqishini namoyish etishga qaratilgan. Iqtisodiyotining hajmi bo'yicha dunyoda ikkinchi o'rinni egallayotgan Xitoy tez rivojlanib, Amerikadan birinchi o'rinni tortib olishga harakat qilmoqda. Shu sabab Xitoy mintaqaviy savdo ittifoqiga taklif etilmagan. Washingtondagi Peterson xalqaro iqtisodiyot instituti eksperti Barbara Kochvar shunday deydi. Boshida ko'plar Xitoydan cho'chib tashkilotga yo'latmaslik haqida gapirdi. Hozir xavotir uy darajada emas. Amerika esa Xitoy bilan ikki tomonlama sarmoya bitimi bo'yicha gaplashyapti. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. AmerikaOvozi.com boy ma'lumotlar manbai. Biz bilan nafaqat saytimiz, balki Facebook, Twitter, Odnoklassniki yoki VKontakte orqali ham bog'lanishingiz mumkin. Amerika manzaralari telejurnali. Amerika siyosati va hayoti, Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, ijtimoiy, madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning haftalik ko'rsatuvimizda. Keremet telekanalida har dushanba 18:30 da. Internetda istalgan paytda. Parabolik antenna orqali har kuni Aziyasat 3 sitolqini 340-chi kanalda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. O'tgan dasturlarimizda hikoya qilganimizdek, Amerikada 10 milliondan ortiq hujjatsiz muhojir bor. Nyu-York kabi katta shtatlarda bu bag'oyat ulkan masala. Shahar meri hozirda yangi bir sistema ustida bosh qotirmoqda. Nyu-York shahar boshqarmasi binosidan sal narida faollar namoyish uyushtirdi. Shaharning immigratsiya bo'yicha komissari Nisha Agarval mer Bill de Blasio nomidan so'zladi. De Blasio merlikka da'vo qilganida immigratsiya sohasini isloh qilish kerak qabiladagi gaplari bilan tarafdor qozongan edi. Nyu-York immigrantlar uchun teng imkoniyatlar yaratish yo'lida yetakchi ekanini namoyish qilmoqchimiz. Butun mamlakat bizga ergashadi degan umiddamiz, deydi u. Shahar kengashining immigratsiya bo'yicha idorasi raisi Carlos Minchacha har bir nyu-yorklikka guvohnoma berish haqidagi yangi qonun tashabbusi bilan chiqdi. Maqsad panada yurgan odamlarga shaxsiy guvohnoma berish. Bu hujjat immigratsion maqomidan qat'i nazar har bir nyu-yorklikka ulashiladi. Bu yerda yashaysizmi, demak, Nyu-York shahrida istiqomat qiladi degan hujjat olasiz. Bakaret Sandiya kabi faollar nazarida yangi qonun ayniqsa Afrika jamoasining mushkulini yengil qiladi. Chunki hujjati bo'lmagan shaxs, masalan, o'z mamlakatida olgan pasportining muddati o'tgan bo'lsa, ko'p binolarga kira olmaydi, bankda hisob ocha olmaydi, oddiy nyu-yorklik kabi yasha olmaydi. Qonun tarafdorlari hujjat muhojirlarning iqtisodiy imkoniyatlarini ham oshiradi, deydi. Chunki dokumenti bo'lmasa, ko'pgina taksi haydovchilari haydovchilik guvohnomasini yangilay olmaydi. Guvohnomasi yo'q ota-onalar maktabda, majlislarda ham qatnasha olmaydi, chunki oddiygina binoga kiritilmaydi. Ayniqsa Qo'shma Shtatlarda tug'ilmagan bolalarga qiyin. Bu yerda tug'ilgan yigit-qizlar binoga bemalol kirdi, ammo hujjatsiz kelganlar tashqarida qoldi. Ikkita bolani ko'chada qoldirishga majbur bo'ldim. Juda yomon bo'ldim.
Namoyishda yangi qonunga qarshilar ham bo'ldi. Nyu-Yorkliklar immigratsiya nazorati uchun nomli tashkilot faoli Peter Catalanasning hujjatsiz muhojirlarga munosabati salbiy. Bu mamlakatga ruxsatsiz kelgan odamning qolib yashashga haqqi yo'q. Masalan, mening uyimga birov taklifsiz kelib o'tirib olmaydi-ku. Bo'ldi endi, men shu yerda yashayman deb, to'g'rimi? Boshqalar ham fikrimga qo'shiladi deb o'ylayman. Mutaxassislar fikricha, mer Bill de Blasio yaqin orada yangi qonunni tasdiqlaydi. Ammo immigratsiya sohasini jiddiy isloh qilishni ko'zda tutgan federal qonun mana bir necha oydan beri Kongressdan o'tmayapti. Noyabr oyidagi saylovgacha biror o'zgarish bo'lishi amri mahol deydi kuzatuvchilar. Vashingtondan Nasiba Tohir, Amerika ovozi televiziyasi. Amerikada yo'qsil oilalar hukumatdan oziq-ovqat tanlovlari oladi. Lekin Kongressning ayrim a'zolari nazarida bu programma samara bermayapti. Mablag' qirqilmoqda. Nyu-Yorkdagi ayrim xayriya tashkilotlari bunga qarshilik bildirib, siyosatchilarni vijdonsizlikda ayblamoqda. Винсен Стоун davlatdan oziq-ovqat talovlarini olib kun kechiradigan fuqarolardan biri. Yordamsiz oilam och qolar edi deydi u. Shunday bo'lsa-da ayol ba'zida Bruklindagi ocharchilikka qarshi kampaniya nodavlat tashkilotiga qarashli bepul oziq-ovqat do'konidan bozor qilishga majbur. Ochig'ini aytsam, bu do'kon bo'lmaganida nima yerdik hayronman. Bu juda yomon narsa. O'ylashni ham istamaydi odam. Chunki o'z bolalaringga nima ovqat berishni bilmaysan. Ular och qolishi mumkin. Dahshat. Yuragim orqaga tortib ketadi, deydi ayol. Stone ham uning turmush o'rtog'i ham ishlaydi, lekin kam maosh oladi. Melanie Samuels ocharchilikka qarshi kampaniya tashkilotiga bundan 16 yil oldin asos solgan ekan. Mamlakatda iqtisodiy vaziyat yaxshilanyapti, lekin odamlarga buning ta'siri sezilganicha yo'q. Oilasi, bola-chaqasi uchun yetarli yegulik topish ilinjida yurgan odamlar bir bepul do'kondan boshqasiga boradi. Shunday qudratli va boy mamlakat uchun bu uyat, deydi bu faol. Kongress qarorini quvvatlayotganlar ham ko'p. Yordam pulini qisqartirish to'g'ri, chunki ishsizlik sur'ati pasayotganiga qaramay, oziq-ovqat talovlariga talabgorlar juda ko'p. O'tmishda bu dasturning chegarasi bo'lar edi. Masalan, talon faqat 3 oyga berilardi. Bu davr mobaynida odamlar ish topishga majbur edi. Hozir esa bunday talablar yo'q. Oqibatda hatto kuch-quvvatga to'la bemalol ishlay oladigan odam ham talonga bog'lanib qolgan, deydi u. Qahraton qish kuni bepul do'konga kelib ko'chadi. Do'kon ochilguncha 4 soatlab navbatda turish, ba'zida esa yomg'irda, ba'zida jazirama issiqda kutish oson emas axir. Ular buni istaydi deysizmi? Yo'q albatta. Bu hayot mamot masalasi bu insonlar uchun. AQSh hukumati ma'lumotiga ko'ra, 47 million amerikalik, ya'ni har 6 kishidan biri davlatdan oziq-ovqat talonlari oladi. YouTube'dagi kanalimizda nafaqat Amerika siyosati, balki bu mamlakatdagi hayot bilan ham yaqindan tanishasiz. U yerda Qo'shma Shtatlarning turli qismlarida yashayotgan vatandoshlaringiz haqida ko'plab lavhalarimiz bor. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar. Tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida. Washington ko'chalaridagi uysizlar taqdiri. Amerikaning taniqli mebel sozlari. Gollivudning kar va soqov yulduzlari. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Vashingtonda Qo'shma Shtatlar poytaxtida uysizlar, boshpanasizlar ko'payib bormoqda. Asosan oilalar haqida gap ketyapti. Mutaxassislar va shahar rasmiylarining bizga aytishicha, tirikchilik qiyin, ijara narxi ko'tarilib ketgan. Washington markazidagi City Center DC qurilish loyihasiga millionlab dollar sarflanmoqda. Shahar meriga ko'ra, har oy poytaxtga mingdan ziyod yangi odam ko'chib keladi, ammo yangi uy-joy qurilishi loyihalari kambag'allarni inobatga olmaydi.
Kambag'allar orasida Donald Harris rafiqasi Stephanie Williams va ikki farzandi ham bor. Mana bir yildirki ularning yashashga joyi yo'q. Uyimiz bor edi, lekin keyin men ishsiz qoldim. Qarzimiz ko'paydi. Ijara uchun to'la olmay qoldik, uydan haydaldik, qiynaldik. Topgan pulim tunash uchun, qorinni to'yg'azish uchun ketadi. Katta qizimni maktabga berish kerak. Yugurganim yugurgan. Kolumbiya okrugi qonunlariga ko'ra qishda havo harorati 0 darajadan pasaysa, shahar hokimiyati uysiz odamlarni boshpana bilan ta'minlashi shart. Eski kasalxona binosidagi DC General majmuasi uysiz oilalarga mo'ljallangan. Qish boshidayoq bu yer to'lib bo'lgan edi. Shahar hokimiyati motellarda yana 400 xonani ijaraga olishga majbur bo'ldi. Xarislar va ular kabi ko'plab boshqa oilalar davlat istirohat markazlarida joylashtirildi. Bir-biridan pardevor bilan ajratilgan joylarda tunashdi. Lekin boshpanani erta tongda tark etib, kechqurun u yerda qolish uchun yana soatlab navbatda turish kerak. Yaqinda sud uysiz oilalarni bu yerga kiritmaslik haqida hukm chiqardi. Boshimga tushgan musibatlarni dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Peti Mullahi Fujere Vashingtondagi uysiz odamlar huquqlarini himoya qiluvchi yuridik klinika rahbari. Masalani allaqachon ko'tarish va hal qilish kerak edi, deydi u. Oilalar jar yoqasiga kelib qolgan. Ijara narxi shunchalik balandki, uni ko'tara olmaydiganlar ko'payishi muqarrar. Endi esa bunday odamlarning ahvoli ancha og'ir. Their situations are much worse. Vashingtondagi moliyaviy siyosat instituti ma'lumotiga ko'ra, so'nggi 10 yilda shahar arzon narxda ijaraga beriladigan uylarning yarmini, narxi past uylarning 72%ini yo'qotdi. Oilalar daromadidan ko'ra uylar narxi tezroq o'sdi. So we will reap. Nima eksang, shuni o'rasan. Biz hozir bolalar tarbiyasi va ta'limga aloqador muammolar, jinoyatchilik, qator boshqa muammolarni ekmoqdamiz. Donald Harris va uning oilasiga qaytsak, havo isib, ular endi boshpanaga haqqini ham yo'qotdi. Bahor kelishi bilan bu oila uchun yana qiyinchiliklar boshlandi. Kunimizni zo'rg'a ko'ramiz. Har kuni qandaydir muammo. Har kuni pulini o'ylash kerak. Ertaga pul bo'lmasa nima qilamiz, hayronman. Odam gangib qoldi. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Olganda Qo'shma Shtatlarda bugunga kelib iqtisodiy ahvol ancha yaxshilangan, lekin ish topish hamon og'ir masala. Iroq va Afg'onistondan qaytayotgan faxriylar yangi hayot boshlashga harakat qilar ekan, nohukumat tashkilotlar ularga malham. Musiqa sadolari ostida ishtirokchilar vatanni qutladilar. So'ngra ish qidirish jarayoni boshlanib ketdi. Nyu-York markazida o'tgan yarmarka aynan faxriylar uchun tashkil etilgan. Unda ish topish niyatida yurgan mingdan ziyod sobiq askar yig'ildi. Ham xususiy, ham davlat kompaniyalari vakillari shu yerda. Toyota singari firmalar urush faxriylarini ishga olishni va'da qilgan. So'nggi 3 yilda 600 dan ziyod mehnat yarmarkasi tashkil etib, qurolli kuchlardan 22 ming odamni ishga olganmiz, deydi Toyota vakili Don Evan. Ular nihoyatda qobiliyatli va malakali insonlar. Yangi kasb-hunar o'rganishga ham tayyor. Armiyada xizmat qilgan odam yetakchilik, mas'uliyat nima ekanini biladi. Faqat o'zini marketing qila bilish kerak, deydi u. Marketing deganda o'z bilimi, tajribasi va qobiliyatini boshqalarga ko'rsata bilish nazarda tutilyapti. Bir guruh mutaxassislar urush qatnashchilariga bularni qog'ozga tushunarli qilib tushirishda yordam berdi. Ishga ariza topshirayotganda ko'rsatish uchun turli sanoatlarda nom qozongan ko'pgina kompaniya vakillari bilan muloqot qildim. Menga ma'qul vakansiyalar ko'p. Biriga joylashib olaman degan umiddaman, deydi faxriylardan biri. Ular bizga yordam bermoqchi. Oramizda depressiyaga tushganlar, jarohat bilan qaytganlar kam emas. Tushunib, madad ko'rsatishayotganidan boshimiz osmonda. Jang maydonida ko'rsatgan jasorati uchun eng yuqori harbiy unvon bilan taqdirlangan Dakota Mayer tinch hayotga qaytayotgan safdoshlari nomidan so'zlaydi. Afg'oniston va Iroqda xizmat qilganlarga qiyin, deydi u. Ishlashga tayyormizmi, albatta. Qanday ish bo'lmasin, bajarishga shaymiz. Bernard Shusman, Shohruh Hamro, Washington.
siz Amerika manzaralar ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Maryland shtatining Annapolis shahrida joylashgan harbiy akademiyani bitirganlar bugun elga tanilgan siyosatchilar, mudofa vazirlari, senatorlar va yana boshqa ko'plab nufuzli insonlar. Qizig'i shundaki, akademiya xorijdan ham talabalar qabul qiladi. O'qishni bitirgach, vatanga qaytasiz. Дэвид Очи Панамадан. Мэрилендтаги Харбий Денгиз Академиясида оқиётган 60 хориҷлик талабадан бири. Ватандаги қулай муҳитни ташлаб, бошқа бир давлатда, бошқа бир маданиятда яшаш ва ўзга тилда гаплашиш ҳақиқий синов бўлди. Денгиз Академиясы 1845-йилда эски форт биносида ишга тушган. Унинг вазифаси Америка денгиз кучлари ва армияси учун хизматчи тайёрлаб беришдан иборат. Аскерлардан малака, мустахкам ирода ва ўзаро ҳурмат-эътиборни тарбиялаш асосий мақсад. Чет эллик талабалар билан ишлашга масъул расмий Тим Дишернинг айтишича, академия хориҷлик талабаларга эшикларини очиб, ўзи фойда кўради. 1981-yilda akademiyani bitirganim esimda. U paytlarda faqat katta lavozimdagi ofitserlar, chet ellik harbiylar bilan muomala qilish imkoniyatiga ega edi. Hozir tartib boshqacha. Oddiy talaba chet ellik matroslar bilan bemalol muomala qiladi. Biz yosh elchilarni tarbiyalab beryapmiz shu ma'noda. Тим Дишернинг айтишича, алмашинув Америка аскерларининг дунёқарашини ҳам кенгроқ қилади. Бошқа давлат ва иллатларни таниди. Лейтенант Пол Ангело академияни 2006-йилда битирган. Дунё борган сари кичрайиб боряпти. Бир кун келиб талабаларимиз бошқа давлатларда, халқаро сувларда хизмат қилишига тўғри келади. Бугун Ҳарбий денгиз академиясида олган тажрибаси шунинг учун ҳам қўл келади. Иттифоқчи давлатлар АQShning флоти ва армияси қандай ўйлаши, ишлашини билади энди. Ҳаётимни Панамада кўраман. У ерга бу студентлар ҳам касбий, ҳам ҳаётий билими бойиб қайтиши аниқ. Рамон Тейлор, Насиба Тохир, Америка овоз телевидениеси. Дастурмиз давом этади. Мебел уйнинг файзи дейшади. Қўлда ишланган бежирим жиҳозларга нима етсин? Вирджинияда шундай дўкон борки, у ерда иқтисодий инқироз пайтида ҳам одам армади, харидор армади. Сабаб оддий, маҳсулотлар сифатли ва ихчам. Фестус Камара ёшлигидан дуратгорликка қизиққан. Ҳозир у Вирджиния штатидаги ёғоч ҳунармандлари фирмасида 40 киши билан ишлайди. 1976-йилдан буён фаолият юритаётган бу компания учун энг муҳими мана шу иштан фахрланиш. Хунарманд дуратгорлар қўллайдиган хомашё Американинг ўзидан, маҳаллий ёғочдан сифатли мол ясалади. Ҳар бири нодир, бунақасини бошқа ердан топиш қийин. When people ask me about the quality of the furniture, I just do this. Марк Гаттердам компанияни бошқарадиган 6 кишидан бири. Бу ерда 500 турдан ортиқ буйим ишлаб чиқарилади ва пойтахт Вашингтондаги 4 дўконда сотилади. Мижозларга энг маъқули мана бу ётоқ. Туваклар учун тагликдан тортиб жаволлар ва ҳатто ошхона учун тўла мебелгача ҳаммаси харидорга мунтазир. Нархлар паст эмас, лекин ҳатто бугунги иқтисодий вазиятда мижозлар етарли. Иқтисодий кризисдан қандай чиқдик дейсизми? Телефон жиринглаганда мижозлар билан гаплашдик. Нимани исташса ясаб бердик. Probably half of what we build is custom. Нарсаларнинг ярми буйуртмага кўра ясалади. Мижознинг уйига бориб, хонасини ўлчайман, сўнг дизайнер, дуратгор ишлайди. Тайёр бўлганда бориб ўрнатамиз. Уйидан туриб ишлаётганлар кўпайган сари хонаки офис учун мебелга талаб ҳам ошди. Стол ёки шкаф бўладими, сифатли маҳсулотни харидор барбир қидириб келади. Hech kim 4000 dollarga javon sotib olgisi kelmaydi albatta, lekin bizda mijozlarning keti ko'rinmaydi. Oshxona uchun stol va stulni do'konimizdan olsangiz, bilingki, umr bo'yi xizmat qiladi.
Gatardam hunarmandlar hech vaqt ishsiz qolmasin deya umid qiladi. Zo'r sifatni saqlab qolganimiz uchun ishimiz yaxshi. Mebel yasaydigan firmalarning 90% aynan o'rta miyona molni deb yopilib ketadi. Virginiyadan Juliet Abbe, Washingtondan Nasiba Tohir. Bir yoshga to'lmagan bo'lsangiz, Amerikada sizga spirtli ichimlik sotish va bu mahsulotni sizning iste'mol qilishingiz man etilgan. Lekin amerikaliklar pivoxo'r. Bu soha bilan bog'liq har qanday biznes ulkan daromad manbai. Los-Anjeles shahrining sanoatlashgan rayonida 2 yil oldin Golden Road Brewing pivo mini zavodi ishga tushgan. Bugun pivoning 6 oydan 2 yilgacha bochkalarda saqlangan ayrim turlarini birinchi marta tatib ko'rdik. Har bir bochkadagi pivoning mazasi o'zgacha. Zavod egalaridan biri Toni Yanov yanchilgan arpa, qulmoq, kofe, sitrus yordamida tajribalar qilib, pivoning har xil turlarini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Jarayon bir necha bosqichli bo'lib, bug'doy avval yanchiladi, so'ng suzgichdan o'tkazilib, qaynatiladi va suyuq holatga keltiriladi. Arpaning suvi siqib chiqariladi, butunlay suyuqlikka aylanadi. So'ng hosil bo'lgan moddaga xamir turish qo'shilib, u achiy boshlaydi. Yanovning aytishicha, mahalliy sharoitda tayyorlangan pivo bozorning kichik qismini tashkil etadi xolos, ammo unga talab oshmoqda. Mahalliy pivoga qiziqish kuchaygan, pivoning turlari ko'paymoqda, barlar va pivo ichuvchilar soni ham oshyapti. AQShda Golden Road Brewing kabi yuzlab kichik mustaqil zavodlar mamlakatda pivoning mahalliy turlariga tobora oshib borayotgan talabni qondirishga harakat qilyapti. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televiziyasi uchun. Gollivudda yulduzga aylanish qanchalik qiyin? Lekin agar siz kar yoki soqo bo'lsangizchi? Navbatdagi lavhamiz Los-Anjelesdan tayyorlangan. Natasha Ofili go'dakligidan beri kar. Tug'ilganimda qulog'im eshitardi, deydi u. Lekin 1.5 yoshligimda issig'im chiqib, kar bo'lib qoldim. Ofili taniqli kiyim dizayneri, yosh aktrisa. Fotosuratlarini rejissyorlar ko'radi degan umidda. Jamiyatda shunday odamlar bor ekan, televiziyada ham buni aks ettirish kerak, deydi u. Gollivudga nisbatan doimiy tanqidlardan biri shuki, filmlarda jamiyatdagi xilma-xillikni ko'rmaysiz. Kar aktyorlar masalan asosan epizodlarda chiqadi. Gollivudda ancha tanilgan va balki eng mashhur kar aktrisa sifatida shuhrat qozongan yulduz bu Oskar mukofoti sovrindori Marley Matlin. Yaqinda u Karlar milliy uyushmasining maxsus sovrini bilan taqdirlandi. Tashkilot rahbari Hovard Rosenblum tarjimon orqali uning hissasini gapirib berdi. U mavjud tasavvurlarini va to'siqlarni yo'q qildi. Karlarni ko'rganlar odatda, ular hech narsa qila olmaydi, deb o'ylaydi. Vaholanki bu aktrisa biz raqsga ham tusha olishimizni, rol ijro etish va hatto bir kechaning o'zida xayriya uchun 1 million dollar topa olishimizni ko'rsatdi. Marli Matlin bir o'zi buning uddasidan chiqdi. 1880-yilda asos solingan Karlar milliy uyushmasi AQShdagi eng birinchi fuqarolar huquqlari tashkiloti. Bu yili u Gollivudning bu sohada faol yulduzlarini taqdirlab, masalaga e'tibor qaratdi. Tarjimon orqali gapirar ekan, Marli Matlin siljish bor, lekin qilinadigan ishlar hali talay, deydi. We can do anything. We can really do. Biz hamma narsaga qodirmiz. Faqat eshita olmaymiz xolos. Ijodkorlarning ishi yanada sermahsul bo'lsin deyman. Rejissyorlar, prodyuser va ssenariy mualliflar bilan gaplashganimda harakatlar borligi va muvaffaqiyat yo'lidan ketayotganimiz ayon bo'ladi. Lekin bu yetarli emas, dedi aktrisa. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Eslatib o'taman, so'nggi voqealar tafsiloti bilan saytimiz va kundalik eshitirishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.